بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Qarz oldi berdisi Odam alayhissalomdan bu yog'ida bor va bundan keyin ham bo'ladi. Qarzni odamlar zarurat uchun oladi, hoy havasi uchun, orzu havasi uchun, isrof uchun oladi. Modomiki qarz insonlarning hayotini bir qismi ekan, shariati islomiya uni ana shu qarz ishini tartibga keltirishini xohlaydi. Biz bu darslarimiz orqali yoshlarni maqsad qilganmiz. Qarzni yomon narsa ekanligini hamma biladi-yu domla, nima keragi bor buncha gapirishdi deb kimdir aytmoqchi bo'lsa, aytamizki, biz bu gaplarimizni yoshlarga qaratdik. Chunki yoshlarda orzu havas, hirs, dunyoga bo'lgan muhabbat boshqalardan qattiqroq bo'ladi. Qo'shimcha ravishda, tinimsiz ravishda atrofimizda mana shu dunyo matohi reklama qilinyapti, ko'zimizga o'tdek ko'rsatilyapti. Shunga qiziqib turib, qo'lida puli bo'lmagan odamlar, yoshlar ayniqsa qarzga kirib ketyapti. Ha, odamlarning ba'zilari qarzni zarurat uchun olayotgan bo'lishi mumkin. Ammo yoshlarning ichida xususan qarz bo'lib ketayotganlarni qarasangiz, unaqa zarurat uchun qarz olayotgani yo'q. Yangi telefonga, mashinaga, sayohatga, ijtimoiy rang-baranglik uchun. Shuning uchun o'tgan darsimizda oxirida aytdik, ana shu qarzni olib, botib, to'laolmasdan uyini sotib ko'chada qolib adab cho'pini yegandan keyin aytadiki, menga o'sha qarz kerakmidi o'zi? O'sha narsani qarzga olishim zarurmidi deydi, lekin kech bo'ladi. Shuning uchun qarz olmoqchi bo'lib turgan ukam, akam, yaxshilab o'zingga shu bir savolni ber. Men qarzga olmoqchi bo'layotgan o'sha narsa menga hozir juda ham zarurmi? Muammolarga kirib qolmay turib, ko'chada qolmay turib, el yurt orasida bo'yni egilib qolmay turib, shu savolni ber. Menga kerakmi hozir? Juda ham zarurmi? Shuni olmasam o'lib qolmaymanmi? Shuni olmasam ko'chada qolib qolmaymanmi? Arzimagan 3 kunlik hayotni deb turib, zebi ziynatini deb turib, o'zini inson musibatga qo'ymasligi kerak. Yoshlarni ana shu qarzga bir narsalarda olishlikka targ'ib qilayotgan narsa reklama. Tinimsiz ravishda o'sha dunyoning matohi, hashamati reklama qilinadi. Haligi narsa muhabbati qalbiga tushadi, ishqi tushadi, xirsi qo'ziydi, olay deydi, puli yo'q. Yana oson varianti turibdi. Kredit ol deydi. Qarz ol deydi. Hozir mana shu kredit olish, qarz olish oson bo'lganligi uchun qarz olayotganlar ham ko'p, qarz orqasidan musibatga kirib ketganlar ham ko'p. Odam alayhissalom qissasiga qaytaylik. Odam alayhissalomning jannatdan chiqib ketishligiga bir ish sabab bo'ldi. Ana shu ish, ana shu sabab hozir ham bor. Bor bo'lganda ham bu sabab bizni o'rab olgan har tomonimizni. Reklama. Odam alayhissalomni jannatdan chiqargan narsani reklama desak, adashmaymizmi? Iblis kelib, Alloh taolo man qilgan ana shu daraxtning mevasini yeyishlikni reklamasini qildimi? Alloh azza va jalla Odam alayhissalom va Havvo uchun jannatda hamma narsani muhayyo qildi, hamma narsani halol qildi. Faqat bitta mana bu daraxtga kelma, buni yema, zarar ko'rganlardan bo'lib qolasan dedi. Bitta imtihon, qaranglar, otamiz Odam alayhissalomga bitta imtihon bor. Mana shu daraxtga kelmasang bo'ldi. Hamma yo'q seniki. Och qolmaysan, yalang'och qolmaysan, xullas jannat. Iblis kelib nima dedi? Astagfirullah. Va qulna ya Adamu uskun anta va zawjukal jannata va kula minha ragadan haythu shi'tuma va la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minaz zolimin. Alloh taolo aytadi. Biz aytdik, ey Odam, sen jufting bilan jannatni maskan tutgin va undan xohlagan joylaringda bemalol taomlangin. Faqat mana bu daraxtga yaqinlashmaginki, u holda zolimlardan bo'lib qolasan. Bitta imtihon. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. Fawaswasa lahuma ash-shaytonu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. So'ng shayton ularni berkitilgan avratlarini ochib yuborish uchun vasvasaga soldi va qala ma nahakuma robbukuma an hadhihi shajarata illa an takuna malakayni aw takuna minal xolidin. Shayton aytdi: Parvardigoringlar sizlar farishtalarga aylanib qolmasliginglar uchun yoki jannatda abadiy yashab qolmasliginglar uchungina mana shu daraxtdan sizlarni man qildi. Endi qarang, savolni bering. Farishta bo'lib qolishinglarni xohlamadi. Ya'ni shu daraxtning mevasini yesanglar, farishta bo'lib qolasizlar va abadiy bo'lasizlar. Keyingi oyatda bitmas tuganmas mulkni va'da qildi. Uchta narsa: farishta bo'lib qolish, abadiy qolish, boylik, bitmas tuganmas boylik. Endi shu savolni so'raylik o'zimizdan. Odam alayhissalomga jannatda shu uchta narsa kerakmidi? Ha, farishta bo'lib qolsa, erkak ayollik yo'q, yeyish ichish yo'q. Jannatda edi, shunday ham abadiy edi. U yerda pulni nima qilar edi? Ko'rdingizmi shaytonning vasvasasini? Odam alayhissalomga umuman kerak bo'lmagan narsalarni aytib qiziqtirdi. Bizni tilda reklama qildi. Nimani deb reklama qilibdi? Farishta bo'lib qolasizlar, abadiy qolasizlar, boylik. Jannatda bu uchalasi ham kerak emas edi. Va qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Va albatta men sizlarga xolis nasihatgo'yman deb qasam ichdi. Ey odam, men senga abadiyat daraxtini va yo'q bo'lmas mulk va davlatni ko'rsataymi dedi. Odam alayhissalomga jannatda bu narsalarni bittasini ham keragi yo'q edi. Farishtaga aylanish, abadiy hayot, bitmas tuganmas boylik. Ana shu kerak bo'lmagan narsalarni aytib qiziqtirdi. Yodlab tashlaysizlar bir xil narsalar reklamasini. Qaytib agressivniy reklama deb qo'yadi bu marketingda tilida. Aytaveradi, oxiri quyilib qoladi. Zaruratsiz qarz olayotganlar, orzu havas uchun qarz olayotganlar, ularda ham shayton boshqarib qo'ymayaptimi? Ular ham o'ziga savol bersa bo'lar edi. Men qarzga olmoqchi bo'lgan o'sha narsa menga zarurmi? Meni shu ishni qilishlikka kim targ'ib qilyapti? Iymon, e'tiqodim, aqlimmi yoki nafsim bilan shaytonmi? Shuning uchun qarzni osonlik bilan yelkasiga olayotganlar o'zini iymoni, aqli bilan maslahat qilyaptimi yoki shaytonning xoy-havaslari, makri bilanmi? Kerakmi degan savolni ukalar olishdan avval beringlar. Va katta qarzga kirib ketgan odamlarning hayotini ko'rib turib bir xulosa qilinglar. Modomiki qarz insonlarda hayotida bo'lar ekan, shariat uni tartibga keltirishini xohlaydi. Qarz ishlarini. Qarz yozib qo'yilishligi kerak. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubu. Ey mo'minlar, agar belgilangan muddatga qarz olsanglar, uni yozib qo'yinglar. Bu Alloh taoloning buyrug'i. Buni qilishligimiz shart, vojib, lozim va lobud. Oldi berdi bo'ldimi? Qog'ozga tushirib qo'yishlik kerak, toki merosxo'rlari agar bu odam o'lib ketsa, bilsin otasini qarzini ham, haqqini ham. Chunki vafot etgandan keyin meros taqsim qilishdan avval qarz masalasi hal qilinadi. Mayyitni qarzlari bo'lsa, avval o'zini qoldirgan molidan berib, bularni hisob kitobini bitirib qo'yib turib, keyin vasiyatga o'tiladi. Vasiyatdan avval qarz ishlari hal qilinishi kerak. Min ba'di vasiyatin yusi biha aw dayn. Bu taqsimotlar qilingan vasiyat va qarzlar ado qilingandan keyin bo'lur. Xo'p, mana endi kimdir qarz olishiga kerak bo'ldi. Haqiqatan zarurat bo'ldi. Endi nima qilish kerak? Birinchidan, qarz olishlik istisnoiy holat bo'lish kerak, odatga aylanib qolmasligi kerak. Ikkinchidan, qarzni olgandan keyin yozib qo'yishlik kerak. Uchinchidan, qarzdor qarzni to'lashda saxiy bo'lish kerak va cho'zmaslik kerak. Tezroq to'lashlik harakatini qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Mutlul g'aniyyi zulmun." Boy odamning, qodir odamning qarzini to'lamasdan cho'zishligi zulm deganlar Rasululloh. Shuning uchun o'tgan safargi darsimizda aytdik, qarz ishni orqaga tortadi dedik. Qo'lingizda palonchidan qarzingiz bor, berib qo'yadigan pul bor. O'sha qo'lingizdagi pulni bir 4dan 1, 5dan 1 qismini bersangiz qarzdan qutulasiz. Lekin bermaysizda, so'ramayapti deb. Ushlab оборот ga kirgizaman deysiz, o'sha qarz boyaga biz aytayotgan pulingizni 5dan 1 оборот ingizni наоборот qiladi. O'sha 100 so'mda оборот qilmasdan 20 so'm qarzingiz berib qo'ying, 80 da оборот qiling, ishingizni o'sganini ko'rasiz. Xoyrun nasi ahsanuhum qadoan. Rasululloh aytadilar, odamlarning yaxshisi qarzini yaxshi to'lovchisidir. Buxoriy va Muslimda. Xo'p, qarz olishiga to'g'ri keldi. Niyatni to'g'ri qilsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana quyidagi biz o'qiydigan hadislarida qarz olayotgan odamning niyati qanchalar muhim ekanligini bilib olsak bo'ladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Man akhadha amwalan nasi yuridu adaaha addallohu anhu." Kim odamlarning molini qaytarish niyatida olsa, ya'ni to'layman, qaytarib beraman degan niyatda qarz olsa, Alloh unga yordam beradi. Va man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahulloh. Endi kim odamlardan molni olsa qarzga, qaytarib bermayman degan niyatda, talofatga uchratish niyatida olsa, Alloh uni molini, uni pulini talofatga uchratadi. Demak, qarzni olayotgan paytda chin dildan niyat qilmagan bo'lsa, qaytaraman deb, Alloh bunaqa odamga yordam bermaydi. Qarzni to'lamaslik niyatida olgan odam o'g'ri hisoblanadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Ayyuma rajulin yadinu daynan va huwa mujmi'un ala alla yufiyahu iyyahu laqiyallohu sariqon." Qaysi bir kishi qarz olsa-yu, u qarzni uzmaslikni qasd qilsa, Allohga u odam o'g'ri holida yo'liqadi. Shuning uchun qarzga kirishga majbur bo'lib qolgan bo'lsak, zarurat uchun olaylik, keragicha olaylik, oshiqcha olmaylik va albatta to'layman degan niyatda olaylik. Qarz olayotgan odam o'sha qarz olayotgan paytdayoq birinchi imkoniyat bo'lib qolgan paytda qaytarib beraman degan niyatni qilsin va qo'lidan kelgancha sabablarni qilsin. Alloh taolo unga yordam berishligini sabab shartlardan bittasi shu. Qarangda niyatga. To'layman desangiz Alloh yordam berar ekan. 3 ta odamga Alloh taolo yordam beradi. 3 ta qarzdorga Alloh taolo yordam beradi. Abu Said al-Xudri roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Salasatun haqqun alallohi azza va jalla aunuhum. 3 kishiga Allohning yordami haqdir. Qarzdor bo'lgan 3 ta odamga Alloh albatta yordam beradi. Al-mukatabullazi yuridul adaa. Qul o'zini xo'jayini bilan kelishuv qilgan. O'zini ozod qilishlikka, manoncha pul olib kelib berasan, ozodsan deb. Mana shu mukotob deyiladi. O'sha pulni topib ozod bo'laman degan niyatda qarz bo'lgan bo'lsa, mana shu qul, mana shu qulga Alloh taolo albatta yordam beradi. Albatta ozod bo'ladi inshaalloh. Ikkinchisi, va nakihullazi yuridul afafa. Uylanayotgan bir odamki, yigitki zinoga kirib ketmay, iffatimni saqlay, pokiza turay, uning uchun uylanishim kerak deb turib, puli yo'q, qarz olyapti uylanishlikka. Mana shu niyatda Alloh taolo bunga ham yordam beradi, qarzdan qutuladi. Val g'ozi fi sabilillah va Allohning yo'lidagi g'ozi, jangchiga. Mana shu 3 ta odamga Alloh taolo albatta yordam beradi. O'zi umuman qarz so'rash kimga mumkin degan savol bo'lsa, payg'ambarimizning ushbu hadisi shunga javob beradi. Kim qarz so'rashlikka haqqi bor? Kimga halol? Qarz so'rash faqat 3 kishiga haloldir. Mana endi ko'raylik. Payg'ambarimiz mana shu 3 ta odam qarz so'raversin deyaptilar, ruxsat beryaptilar. Rajulin tahammala himalatan fahallat lahul mas'alatu hatta yusibaha thumma yumsik. Bir kishi qarz so'rashi mumkin. Kim u? Bir kishiki garovni zimmasiga olgan, ya'ni birovni O'rtada bo'layotgan muammoli masalani bo'ldi, men to'layman deb turib hal qilib qo'ydi. Boshqalarning muammosi hal bo'lishi uchun, o'rtadagi janjalni to'xtatish uchun men to'layman deb bo'yniga oldi. Mana shu odamga qarz so'rash halol bo'ladi. To shu narsani ado qilgunicha, keyin to'xtaydi so'rashdan. Va rajulin asabatu jaihatun ijtahat malahu fahallat lahu al-mas'alatu hatta yusiba qiwaman min ayshin. Ikkinchi odam kim? Bir kishining moli mulkini ofat yo'q qilgan. Ya'ni yuki cho'kib ketdi dengizga konteynerda, yo bir dehqonchiligini qor urib ketdi, shamol urib ketdi. Unga so'rash halol bo'ladi. Toki yashash uchun yetarli narsaga erishgunicha. O'sha yashash uchun bir yetarli narsaga ega bo'lib qolganda so'rash to'xtatish kerak. Uchinchisi va rajulin asobathu faqatun hatta yaquma thalathatun min zawil hija min qawmihi laqad asobat fulanan faqa. Yana bir kishiki kambag'allikka duchor bo'lgan, toki uning qavmidan 3 ta aqlli odam palonchiga kambag'allik yetib qopti deb qo'ysa, ya'ni 3 ta aqlli odam shu odam muhtoj bo'lib qopti desa, shunga halol bo'ladi so'rash. Toki yashash uchun yetarli narsaga yoki hayotini tiklashga erishgunicha. Birinchi toifa. Bu bir kishi odamlar o'rtasidagi nizoni, janjalni bartaraf qilish uchun garov yoki tovonni to'lashni bo'yniga olgan. Ana shu odam odamlardan so'rashlik mumkin bo'ladi. So'raydi, to'lovni qoplaganidan keyin to'xtatadi. Ikkinchi odam. Bunaqa odam shunaqa bir ofatga uchraydiki, hamma yo'g'idan mahrum bo'ladi. U ham so'rashi mumkin, to o'sha ehtiyojini qondiradigan narsaga erishgunicha. Uchinchisi, bir kishiki qattiq qashshoqlikka tushib qoladi. Ana shu odamning qavmidan bo'lgan aqlli 3 ta odam aytadiki, qiylanib qopti, muhtoj bo'lib qopti deb guvohlikka o'tadi. Shunda unga so'rashi mumkin bo'ladi, u ham o'ziga yetarli molni topgunicha. Bulardan boshqa holatlarda ey qabisa, odamlardan so'rash harom hisoblanadi. Bu yo'l bilan mol topgan kishi harom mol yegan hisoblanadi. Alloh azza va jalla zaruratsiz qarz olishidan o'zi panoh bersin. Alloh taolo bergan rizqiga rozi bo'lib yashashlikka o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Vassalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.